Muxlisa, manga nima berdingiz? Man siz narsalaringizni bir marta ishlatib shunaqa afsuslandim, bilasizmi? Bunaqa afsuslantiradigan narsalar chiqarmanglar, лучше. Odamlarni qiynab. Men shu paytgacha siz narsalaringizdan olmadim, vohliroq qaramadim deb shunaqa afsuslandim. Ishonasizmi, sochim umuman to'kilib, kal bo'lib qolyotgandi. Xashagi chiqib ketib, man qarang, bir oydan beri ishlatyapman. Qanaqa результат bilan chiqyapman, xursand bo'libsizki. Rahmat, rahmat kattakon sizga, asalim. Ilohim qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Yana ham mana shunaqa klientlarning duosini tagida qolib, zo'r zo'r narsalar chiqaravering. Bizda hali hech qachon bo'lmagan. Biz sizlarga tekinga pul mukofotlari va tekinga mahsulotlarimizni berib yuboramiz. Bizdan soch набор olasizlar va ichidan pul mukofoti bilan birga har xil скидка li, пенка li, qosh kiprik, yog'li o'zim tayyorlayotgan mahsulotlarni hammasidan solib chiqaman. Ham pul mukofoti, ham sovg'alar olishinglar mumkin. Hamma klientlarimizdan sovg'alarimiz chiqadi. Bemalol ishonsanglar bo'ladi, xarid qilsanglar bo'ladi. Soch набор imizni olasizlar va shu mukofotlarni yutib olsanglar bo'ladi. Lekin bunaqa скидка hali hech qachon bo'lmagan. Ham spreydan, ham shampundan sovg'a chiqadi. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Ichiga solib qo'ygan bo'lamiz. Soch набор imizni effektiga 100% javob beramiz. Soch набор narxi 199 ming so'm. Soch набор imizda nimalar bor? Giyohli sprey, organik shampun, soch uchun vitaminli keratin maska, massajyor taroq, крабик заколка miz, yuz uchun bir martalik maska, и shunaqa kichkina декоративный sovunimiz bo'ladi. Набор imiz 100% tabiiy, hech qanaqa ximikatlar qo'shilmagan, bemalol effektiga javob beramiz. Halol, ichlari to'la vitaminli, sochinglarni to'kilishini qoldiradi, sochinglarni o'stirib beradi, sochinglarni keratin effekt qilib qo'yib, sochinglarni yaltiratib qo'yadi.